Assalomu alaykum. Xabaringiz bor. Turkiyaning Kastamonu Universiteti jurnalistika bo'limi magistranti ustozimiz akamiz Abdukarim Mirzayevni 11 dekabr kuni Turk politsiyasi qo'lga olgan. Bu haqida gazeta o'zida muxbiri Sanjar aka Rustam xabar qildilar. Yana bu xabarni yana qayta aytishimizdan maqsad shuki, bu xabarni to'liq o'qimasdan har xil xulosalar qilmasligingizni so'ragan bo'lardik. Bu ustozimizga biroz tuhmat va bo'xton fitna bo'lib turgan bir mahalda ba'zi insonlar bu vaziyatdan foydalanib har xil yolg'on xabarlar tarqatishi yoki bilmadim o'zini bir PR qilish uchun har xil video xabarlar tarqatishi mumkin va bundan cho'chib turibmiz. Hatto tarqalishni boshladi ham. Iltimos, har qanday xabarlarga ishonib ketavermang. Bu ham bir Allohning sinovi. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'lishiga ishonamiz. Sizdan faqatgina duo qilishingizni iltimos qilgan bo'lardik. O'sha soqol nima uchun qo'yayotganligini bilmasligi. Uchinchidan bu soqol hayndi guna virus. Biz bularga qanday chora ko'rishimiz mumkin? Soqolda payg'ambarlarda bo'lgan, sahobalarda bo'lgan, tolibalarda bo'lgan, olimlarda bo'lgan, Buxoriy, Termiziy, Taja, Amir Timur, Alisher Navoiy. İşte qarasa bütün katta büyük olimlar, büyük sarkarlarda soqoli bo'lgan. Shunday ekan soqol qo'yolmasanglar ham soqolni yomon ko'rib soqolinglarni gapirmanglar. Chunki sizlar yaxshi ko'rgan mo'ylov xotin qizlarda ham bo'ladi.